Jurnalistlarga o'zining hezalakligi haqida so'zlab bergan yigit politsiya chaqirgandan so'ng izsiz g'oyib bo'ldi. O'zini Komil deb tanishtirgan turkmanistonlik hezalakning ismi sharifi aslida Qosimberdi Garayev bo'lib, u 24 yoshda. Jurnalistlar bilan bo'lib o'tgan suhbatdan keyin uni politsiya mahkamasiga chaqirishgan ekan. Chunki Turkmaniston qonunlariga ko'ra, u 3 avlod haqida to'liq ma'lumot berishi lozim edi. Bu tadbir turkmanlar tilida 3 arka deb nomlanadi. Ammo Qosimberdi chaqiruvdan so'ng izsiz g'oyib bo'ldi. Sharmandalikka chiday olmagan ota-onasi va qarindoshlari Ashxoboddan boshqa joyga ko'chib ketishgan. Hezalakning o'zi esa politsiya mahkamasiga jo'nab ketishdan oldin video murojaat qoldiribdi. Video murojaatda ota-ona yaqinlari va qarindoshi do'stlaridan yuzlarini yerga qaratgani uchun uzr so'ragan. Eslatib o'tamiz, Qosimberdi kasalxonalarning birida vrach-kardiolog bo'lib ishlardi.